Bu voqea o'tgan yili Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tgan. Aziza degan qiz Doniyor ismli bir yigit bilan tanishib, undan homilador bo'ladi. Lekin Doniyor bo'lsa Azizaga ne-ne va'dalarni berib, uni tashlab ketadi. Oradan 4 oy o'tib, Azizaning hayotida yangi erkak paydo bo'ladi va ular nikoh o'qitib er-xotin bo'lishadi. Juda ham baxtli oila, bir-biriga mos juftlik edi. Uni eri quduq kovlash bilan shug'ullanadigan firmada ishlardi. Oyligi ham anchagina. Qisqa qilib aytganda, ularni oralariga chang soladigan hech nima yo'q edi. Azizaning homilasi 7 oylik bo'lganida, erini firmasi tomonidan Peterdan 100 km uzoqlikda quduq kovlashga 3 oyga chaqirib qolishadi. Shunday qilib eri ham ketadi. Oradan 2 oy o'tib Aziza bolnitsada qiz farzand tug'adi. Doktorlardan biri Azizaning yoniga yaqin keladi-da. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Qizingizni ikkita oyog'i nogiron bo'lib tug'ildi. Operatsiya qilish mumkin, lekin narxi juda ham qimmat. Gap shundaki, operatsiyadan keyin ham yura olmasligi mumkin deb aytadi. Shu onda Azizaning xayoliga juda ham dahshatli fikrlar keladi. Nima deb o'ylashni, nima qilishni ham bilmasdi. Ozgina uyga to'ladi-da, bu bola menga kerak emas deb doktorga javob beradi. Doktorlar bo'lsa, bu seni farzanding-ku, qanday qilib undan voz kechishing mumkin deb so'rashganida, bu bola men bilan erimning hayotiga xalaqit berishi mumkin. Xullas menga nogiron bola kerak emas. Uni nima qilishni o'zingiz hal qiling deb. 2 kundan so'ng bolani bolnitsaga qoldirib ketadi. Eri ishini tugatib uyga xursandchilik bilan qo'lida gul ushlab kirib keladi. Ro'parasida Aziza turardi, lekin u yon bu yonga qarab farzandini topa olmaydi. Azizaga bo'lsa, "Salom jonim, o'tiribsizlarmi? Sog'intirmadimmi? Nimagadir o'g'ilcha ko'rinmaydi?" deb so'ray boshlaydi. Aziza bo'lsa, "Qizimiz yo'q. Nogiron bo'lib tug'ilgani uchun ikkalamizni hayotimizga xalaqit bermasligiga bir oy oldin bolnitsada qoldirib kelgandim" deb javob beradi. Erini bo'lsa xafsalasi bir bo'ladi-da. "Nima? Nima deganing bu? Shu gapni sen aytyapsanmi? Men asl otasi bo'lmasam ham uni farzandim deb qabul qilganman. Qanday qilib o'z farzandingdan osongina voz kechib ketding? Ertaga meni ham farzandimni tashlab ketmasligingga kim javob bera oladi? Albatta hech kim. Bu ishingdan uzr. Boshqa sen bilan yasha olmayman." Alvido deb xonadan chiqib ketadi. Oradan vaqt o'tib Aziza yana bir boshqa erkakka erga tegadi. U bilan 1 yildan oshiq yashagan bo'lsa-da, farzandli bo'lolmaganliklari uchun doktor oldiga borishadi. Doktor esa Azizani tekshiruvdan o'tkazib, "Sen endi afsuski butun umr bolalik bo'la olmaysan. Buni esa davolashni umuman iloji yo'q" deb aytadi. Aziza esa, "Kelib, seni oldinga keldimmi? Bitta tashxis qo'yishni ham bilmaydigan mol doktoriga uchrabmiz-u?" deganicha jahl bilan tashqariga chiqib, xayol surib o'tirganida, ko'cha chetida bir shirin qizaloqni bag'riga bosib o'tirgan erkakka ko'zi tushadi. U erkak va qizcha ko'ziga issiq ko'ringani uchun asta-sekin oldilariga boradi. Qarasa u erkak rostdan ham unga begona emas, oldingi eri ekan. Shunda Aziza undan "Endi bu qizcha kim bo'ldi?" deb so'ramoqchi bo'lganida, oldingi eri esa qizchaga qarab, "Qizim, dugonang bilan o'ynab tur, hozir oldinga boraman" deb qizini kuzatadi. Shu vaqtda Aziza oldingi eridan "Bu kim bo'ldi?" deb so'raganida, eri bo'lsa, "Bu o'sha aynan sen bolnitsada vijdonsizlarcha qoldirib ketgan qizing bo'ladi" deb javob beradi. Aziza esa shokka tushadi va undan so'raydi, "Axir qanday qilib? Doktorlar uni butun umr yura olmaydi deyishgandi-ku" deb. Sobiq eri esa, "To'g'ri, balki o'sha doktorlar shunday deyishgandir. Sen oldingdan chiqib uni qidirishga borgandim. Ha, uni topish va hujjatlarini to'g'rilash oson bo'lmadi. Lekin men uni hujjatlarini to'g'rilab bolnitsadan olib chiqishim qanchalik qiyin bo'lgan bo'lsa, Allohimning qudrati bilan uning tuzalishi shunchalik oson bo'ldi. Endi esa senga bir iltimosim, meni ham, qizimni ham hayotiga boshqa umuman aralashmasang, balki shunda ozgina bo'lsa-da bola qadriga yetarding" deb u yerdan ketadi. Juda ham afsuslangan, ko'z yoshlariga g'arq bo'lgan Aziza esa ikki tizzalab yerga o'tiradi va "Ey Xudo, meni kechir. Bunday bo'lishni bilmagandim" deya faryod soladi. Vrach oldidan noxush xabarni eshitib chiqqan yangi eri bo'lsa, "O'zing ham eshitding. Sen butun umr farzandlik bo'la olmas ekansan. Uzuru, menga tug'maydigan xotinni keragi yo'q." Alvido deb uni tashlab ketadi.